Assalomu alaykum, Quvvas Akfa kuzatib boruvchilari. Mana bugun Farg'ona shahar Beshbola mahallasidamiz yana. Bu joyga ikkita bir qanotli, bitta rom, bitta форточка olib kelib o'rnatib berdik. Narxi 6 500 000 bo'ldi. Bitta форточка, bitta eshik alyumin, bitta форточка, bitta rom. Plus Red Pen antrazit trenddagi цвет da. Bu uyga oldin ham qilib bergan edik romlarini. Endi bu tomonni boshladik. Xo'p, подоконник doimgidek komfort подоконник, taglari to'liq penalangan. Ruchkalari qora оконный ruchka qo'yib berganmiz. Xo'p, bunisi mexanizm, orqasi ham totadi. Mana. Xo'p, ochilishi har doimgidek 15 sm, 14 sm. Bunisi обычный ochiladi. Xo'p, зацеп lari joy-joyida. Buni ham зацеп lari joy-joyida. Original соединитель. Xo'p. Qora ruchka, qora петля, bunga 3 tadan петля qo'yib berganmiz. Bunisi ham qora ruchka. Xo'p. Mana yaxshilab ahamiyat bersalaring, bir-biriga totyapti. Xo'p, buni orqasiga ham zo'ldirga зацеп qo'yib berganmiz. Служебный mexanizmga bo'yi balandligi qo'ymasa, uchta o'chib qoladi. Xo'p, eshigimiz har doimgidek Graf firmasidan high-tech ruchka. Ko'rishinglar mumkin. Xo'p. Eshigimizni yopilishlari hozir. Ko'rsatib beramiz. Juda go'zal holatda yopilyapti. Qulflanishlari, ochilishlari original Redpen firmani lambrisi tagidan 10 sm ko'tarib berganmiz. Xo'p, bu tomonga ham xo'p, to'rttadan петля qo'yib berganmiz eshigimizga har doimgidek. To'rttadan qora петля, qora ruchka, двойной oq oyna. Bunda ham xuddi shunday. Xo'p, hammomniki bir qavat gullik oyna bo'lgan. Hammomnikini ko'rsatib beramiz. Xo'p, bu tomon mana Alpro antrazit цвет da yopilishlari juda go'zal holatda. Bu ham high-tech ruchka, qulflanishlari juda go'zal mana. Qulflandi, ochildi. Ichkariga kirganimizda mana tomondan ko'rinishi. Tepasida форточка miz. Форточка ham Alpro. Размер i 85 ga 230. Nari eshigimiz ham 85 ga 230. Форточка miz 85 ga 45 форточка bo'ldi. Romimiz 1.40 ga 1.50 ga 1.50 bo'ldi rom. Quvvas Akfada qolinglar. Narxi 6 500 000 olib kelib o'rnatib berishlarimiz bilan. Xudo xohlasa bu tomonlarni davom ettiramiz endi. Buni eski birinchi o'rnatib bergan ishimiz. Oldin baytga zalatoy o'rnatib bergandik, keyin shu цвет da bo'lib ketib, mana shu цвет ga almashtirib berdik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.